Qaysi o'g'il bola uy oyapti hozir? Otasini uyida turibdi, lekin qizlar onamga qaytib borolmayman, uy olishim kerak. И uy olishga harakat qilyapti. Ayollarni o'sishga qanaqadir maqsad bor. Buzilayotgan tarafimiz shunda. Nega buni jonim achib aytyapman? Oxirgi marta biza Moskvaga bordik. Ustozim professor Dmitriy Yagudin aytib beryaptida, man sharq ayollarini yaxshi ko'raman, потому что, deyapti, sharq ayollari erlariga bo'ysunadi, hamma narsani qilib beradi, erlari borib pul topib kelsa bo'ldi, deyapti. Lekin oxirgi paytga kelib, deyapti, man Qozog'istonda borib 6 oy yashab keldim, buzilish ketyapti, chunki sizlarda ham erkaklar уже, deyapti, ayollarning mas'uliyatini bo'yniga olmayapti va ayollar o'zini o'zi eplaydigan bo'lib ketyapti. G'arb sizlarga rostdan ta'sir qila olyapti. Hamma narsasi nimani hisobiga? Bizda noto'g'ri tarbiyani hisobiga. O'g'il bolalarni boshimizga ko'tarib, mana bunaqa qilib, qizlarni ko'chaga chiqarib qo'ygan narsa. Qiz bola institutini o'zi to'lashi kerak, o'zi institutga kirish kerak, kirsa o'qiydi, kirmasa o'qimaydi. O'g'il bola pulga kirgiziladi. A qanaqa mas'uliyat bo'ladi o'g'il bolada unda? Qiz bola ishonchni oqlash kerak, qiz bola хороший девочка bo'lishi kerak. Qiz bolaga yuklangan vazifalar shu qadar ko'pki, qiz bola zo'r bo'lib ketyapti, ko'taryapti shuncha narsa. Qiz bolani anaqasi manimcha bo'lsa, o'g'il bolaniki mana shu stoldagi potensiali mana shuncha bilan qila olyaptimi, o'g'il bola ham qila oladi. Значит, unda qayerdadir закрытность и детский pozitsiya yopiq qolib ketgan. Erkaklarga hech qanaqa qarshiligim yo'q, lekin tarbiyaga bor.